Говорит и показывает Москва. Слушайте и смотрите Красную площадь. Rossiya nashrlari 24-iyun kuni Moskva shahridagi Qizil maydonda 2-jahon urushida erishilgan g'alabaning 75 yilligiga bag'ishlab o'tkazilajak paradda o'zbekistonlik harbiylar ham ishtirok etishi haqida xabarlar tarqatdi. O'zbekiston mudofaa vazirligi BBC'ga bu xabarni tasdiqladi va ayni vaqtda o'zbekistonlik harbiylar Moskvada tadbir uchun tayyorgarlik o'tayotganini bildirdi. Iyun oyining boshida prezident Shavkat Mirziyoyevning o'zi ham g'alaba paradida ishtirok etishi ma'lum bo'lgan edi. O'zbekiston harbiylari aksar hollarda Rossiya boshchiligida siyosiylashtirilgan tomosha o'laroq tasvirlanuvchi g'alaba paradida ilk bor ishtirok etmoqda. BBC ana shu holat yuzasidan siyosiy tahlilchilarning qanday qarashda ekanini bilishga qiziqdi. Mustaqil siyosatshunos Farhod Tolipovning fikricha, 2-jahon urushida qozonilgan g'alabaga o'zbekistonliklar ham katta hissa qo'shgan va mamlakat harbiylarining paradda chiqishi bu hissaning e'tirofi o'laroq xizmat qiladi. Tadbir namoyish bir tomondan shu baribir o'tadigan bo'lsa, ikkinchi tomondan bu kun aslida O'zbekiston prezidentining Rossiyaga rasmiy tashrifi kuni bilan to'g'ri kelib qoldi. Ya'ni o'sha kuni O'zbekiston prezidenti Mirziyoyev Rossiyaga rasmiy tashrif qiladi. Ya'ni shunda ham iyun oyiga mana shu rasmiy tashrif rejalashtirilgan edi. Va endi bu vizit bir vaqtning o'zida g'alabaga bag'ishlangan namoyish bilan birgalikda o'tkaziladigan bo'lyapti. Ya'ni dastur desak ham bo'ladi, shu tashrifning dasturi yanada kengayib boradi. Menimcha bu paradda O'zbekiston rahbarini ishtirok etishi normal holat, chunki biz bilamiz, har doim ham bu faktni har yili mustaqillikni dastlabki davrlardan to bugungacha ta'kidlab kelinganki, o'zbek fuqarolari 2-jahon urushida frontlarda urushda qatnashgan bo'lib, sovet qo'shinlari bilan birgalikda shu katta g'alabaga, buyuk g'alabaga albatta o'zini hissasini qo'shgan. Endi bu yil yana bir ko'zga tashlanadigan qiziq bir yangilik shu bo'ldiki, O'zbekiston lik harbiylari mudofaa vazirligi orqali shu tadbirda Moskvada paradda bevosita ishtirok etishadigan bo'lishdi. Bu ilk bor bo'ladigan bir tadbir bo'lyapti. Ya'ni O'zbekiston harbiylarining ishtiroki paradda bu ham ko'zga tashlanadigan bir qiziq yangilik bo'ldi deb o'ylayman. Balki bu bir tomondan o'zi oddiy bir qabul qilish kerak, tushunarli bo'lish kerak bizga, chunki haqiqatan ham haligi yuqorida aytganimdek, o'zbek o'zbekistonliklarning g'alabaga qo'shgan hissasining bir nima deymiz, e'tirofi va namoyishi bo'lib ko'rinishi mumkin shu o'zbek harbiylarining ishtirokini. Ikkinchi tomondan yana bir o'ziga xos, menimcha bir o'lchami ham bor bunda. O'zbekiston bilan Rossiya munosabatlari hozir bir yaxshi bir darajaga ko'tarilyapti. Hamkorlik, har tomonlama ko'p qirrali hamkorlik yaxshi rivojlanib boryapti. Ma'lumki, biz O'zbekiston Rossiya bilan rasmiy darajada strategik hamkorlik va ittifoqdoshlik munosabatlari to'g'risida bitim tuzganmiz va bu bitimga ko'ra albatta O'zbekiston bilan Rossiyaning orasida munosabatlar bir juda yuqori darajaga ko'tarilishi kerak va ko'tarilyapti. Va boz ustiga hammamizga ma'lumki, bu yil O'zbekiston rahbariyati tomonidan, Oliy Majlis tomonidan xususan shu narsa ham e'lon qilindiki, O'zbekiston endi Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi degan birlashmaga kuzatuvchi maqomida qo'shilmoqchi va o'ylashimcha mana shu tashrif chog'ida 24-iyunda mana shu bo'yicha, ya'ni kuzatuvchi maqomida qo'shilish to'g'risida Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqqa qo'shilish to'g'risida tegishli hujjat ham imzolanib kelinadi deb o'ylayman. Mana shular o'zi ham ko'rsatib turibdi,
O'zbekiston bilan Rossiya va orasida bir nima deymiz, hamkorlik yuqori darajaga ko'tarilyapti. Ikkita davlat bir-biriga juda yaqin bir munosabatlar quryapti. Va ma'lumki, mana shu harbiylarni ham paradda ilk bor ishtirok etishi mana shu O'zbekiston bilan Rossiya orasidagi hamkorlikning rivojlanayotganligining bir yana bir aksadosi deb tushunishimiz mumkin. Biroq BBC bilan suhbatlashgan boshqa bir mustaqil siyosiy tahlilchi Anvar Nazir mazkur masala yuzasidan mutlaqo o'zgacha qarashda ekanini bildiradi. Endi bilasizmi, O'zbekistonda g'alaba mavzusi hech qanaqa aloqasi yo'q tarixga. Bu aniq bo'ldi. Bu g'alaba sanasi 9 may Rossiya uchun bu mafkuraviy qurol. Boshqa joylari o'zini manfaatini sindirish va bu orqali o'sha o'zini qayerda mana shu g'alaba nishonlansa Rossiyachadagi bu asosiy bayramga aylansa, demak bu o'sha tomon Rossiyani manfaatlarini hurmat qiladi, tan oladi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, O'zbekiston alohida bu yerda turibdi. Necha yildan beri O'zbekiston o'zini biz o'zimizni milliy xotira va qadrlash sanasini o'tkazardik va bunga o'zimizni uzoq ushlab turardik. Chunki haqiqatdan ham bu yerda aytganimdek, ikkinchi jahon urushi mavzusiga hech qanaqa aloqasi yo'q. Bu Rossiyaning manfaatlari o'yinlari edi. Shu orqali butun dunyoga va boshqa mamlakatlarga o'zini alohida o'rnini, rolini sindirish. Endi mana O'zbekistonni bu yerga qatnashishi bu bitta narsani ko'rsatadiki, O'zbekiston bu yerda Rossiya parastligini o'zini namoyish qilyapti. Boshqa hech nima emas. Endi mana g'alaba orqali O'zbekiston o'zini qanaqadir oqlamoqchi, tag'in Rossiya O'zbekistonni ichki ishiga aralashmasin, haddan tashqari vaziyatni tinchlikni buzib qo'ymasin, Ukrainadagi boshqa mamlakatlarga deb bu jonim jahliman ham karantin vaqtida shundoq Rossiyada 500,000 kasallar juda ko'p kasal, shunga qaramasdan juda katta tavakkal qilib O'zbekiston prezidenti ham harbiylari ham shu bu mag'rur paradda qatnashmoqchi. Vladimir Putinni psixologik sog'lig'i haqida menda shaxsan savollar bor, chunki bunaqa g'alaba omiliga yopishib olib o'sirib olish bu juda ham kulgi men uchun. Shaxsan men uchun bu kulgi. Chunki nima deyish mumkin bu urush haqida? Bu tamom bo'lgan mavzu. Germaniya allaqachon demokratiya, Yaponiya allaqachon demokratiya, ikkinchi jahon urushidan qolib ketgan barcha muammolar yechimini topib bo'lgan va u urushning hech qanday bir nimalari qolmadi. Yana uni bitta zamoni bor, hattoki u urushda qatnashgan mamlakatlar ham yo'q. Britaniya imperiyasi yo'q, Sovet imperiyasi yo'q, Fransiya imperiyasi, hozirgi Fransiya va hozirgi Britaniya yo'q. U imperiyalar emas, umuman boshqa mamlakat hisoblanadi. Faqatgina Rossiya o'zini sinay bilan bo'lmaydi. O'zbekiston uchun bu asosiy sanami 9 may. Yo'q, albatta. Ko'pchilik uchun bu asosiy sana emas, bilasiz, juda ham bahsli sana va O'zbekiston hech qachon bu kun birlashtirmaydi, chunki o'zbeklar tushunmayapti nima uchun bu kuni o'zbeklar Katyushani aytish kerak, nima uchun bu kuni o'zbeklar faqatgina shu urushda qatnashgan askarlari bilan faxrlanish kerak, ardoqlanish kerak, nima uchun aynan shu tarixni asosiy markazi deb qolgandi. Iqtisodiy chaqiriqlar juda og'ir, ahvol og'ir, ijtimoiy iqtisodiy ahvol va buni fundida odamlarga umuman tarixiy mavzular umuman qiziq emas. Marhum Islom Karimov davrida 9 may xotira kuniga aylantirilgan. Bu kunni o'yin kulgi va harbiylar paradi bilan nishonlash odatdan chiqarilgan edi. 9 may kuni o'zbekistonliklar asosan qabristonlarni ziyorat qilib, marhumlar haqiga duo qilar, keksalar, bemorlarni yo'qlar edi. Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelgandan so'ng esa 9 mayga oid tadbir yig'inlarda urushga oid unsurlar paydo bo'la boshlagan. Bu kuni ko'chalarda Sovet harbiylari kiyimlarini kiyib olgan yoshlar ko'proq ko'zga tashlana boshlagan. Joriy yilda esa 9 may sanasi O'zbekistonda rasman xotira va qadrlash kuni hamda 2-chi jahon urushida qozonilgan g'alabaning 75 yilligi sifatida nishonlangan. Poytaxtning Olmazor tumanida prezident Mirziyoyevning tashabbusi bo'lgan va qurilishi karantin paytida ham to'xtamagan g'alaba bog'i barpo etilgan.